Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizada Elfil katoli chaqirishdi. Keldim. Alfa xatoligiga tushib qo'ygan. Xatolikdan chiqmayapti mana. Restart. Katolimizni ahvoli. Voy voy voy. Fu. Voy voy. Mana tiniqroq ko'rinishi uchun. Hop, mana yengisiga zamena berdik. Buni ham yengi qo'ydik, buni ham yengi qo'ydik. Mana eskisi, mana eskisi. Ahvolini mana. Judayam rasvo. Vaqtida qaralmagan. Bu уже мусор bular. To'kalar siradi. Mana buni ishtisi bo'ladi.